Assalomu alaykum muhtaram qarindoshlar. Ko'rayotganinglar Erkin Osiyo radiosi Uyg'ur bo'limi Tor televiziyasining haftalik xabarlar sahifasi. Bu saytimizda mush hafta jarayonida berilgan muhim xabarlarimizni bir qator eslatib o'tmoqchimiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Uyg'ur milliy hareket rahbari Robiya Qodir xonim Amerikaning Kolorado shtati Aspen shahrida o'tkazilgan xalqaro tog' kino festivaliga qatnashish uchun yurib ketdi. Robiya Qodir xonim haqida ishlangan hujjatli film Muhabbatning 10 sharti Aspen shahrida o'tkazilgan film festivaliga qatnashtirilgan. Festival 26 avgustdan 29 avgustgacha 3 kun davom qiladi. Bu Muhabbatning 10 shartining ikkinchi qitim tog' kino festivaliga qatnashish hisoblanadi. Film birinchi qitim Kolorado shtatining Toledo shahrida o'tkazilgan festivalga qatnashtirilgan edi. Festivalga Robiya Qodir xonim bilan birlikda qizi Rayla xonimga taklif qilingan. 22 avgust Xitoyning Aqsu shaharlik saqchi idorasi razvedka bo'limi 19 avgust Aqsuda yuz bergan portlatish hujumiga chetishlik deb qaralgan yana 2 nafar gumondorni tutqun qilgan. Gumondorlar asli Aqsu shahri sirtidagi yuqori sur'atli tosh yo'lga joylashgan bir ko'rikning ostiga yoshirinib olgan ekan. Ular shu yerda tutilgan. 22 avgust yana 19 avgust portlatish voqeasiga chetishlik 2 gumondor tutqun qilingan edi. Xitoy mazkur xabarlarni axborotdan yoshirin tutmoqda. Aqsu egachi yeziliq saqchixonaning ko'cha charlash atirti portlash xarakterli hujumga uchragandan keyin Aqsu shahridagi bir qism yordamchi saqchilar xizmatini tashlagan. Aqsu shahrining Qizil ko'rik saqchixonasidagi bir xodim portlashdan keyin bir kishining boshqa o'ringa yetkazilib ketganligini, yana bir yordamchi saqchining xizmatini tashlaganligini bildirdi. Shahardagi Nanching mahalliy komitetining saqchixonasidagi saqchi xodim xizmat tashlagan yordamchi saqchilarning orasida Xitoy ham Uyg'urlarning borligini, ammo sonini va sababini bilmaydiganligini bildirgan. 19 avgustdagi portlashda o'lgan 7 odamning biri yordamchi saqchi, 3-i charlash xodimi edi. 8 ayning 21 kuni Dünya Uyg'ur qurultiyi muavin raisi Seyit Tömtürk Efendi Turkiya bosh ministri Recep Tayyip Erdo'g'an bilan ko'rishdi. Ko'rishish fursati Qaysari shahar boshlig'i bergan iftor ziyofatida hazırlangan. İftar ziyafatiga Turkiya bosh ministri Recep Tayyip Erdo'g'an, ministerlar va har darajalik oliy rahbarlar taklif qilingan. Ziyofatga yana Dünya Uyg'ur qurultiyi muavin raisi Seyit Tömtürk Efendi boshchiligidagi 5 Uyg'urmu rasmiy taklif bilan qatnashgan. Seyit Tömtürk ziyofat jarayonida Turkiya bosh ministri Recep Tayyip Erdo'g'anga Dünya Uyg'ur qurultiyi raisi Robiya Qodir xonim va Uyg'ur xalqining salomini yetkazgan. Bu ziyofat jarayonida Seyit Tömtürk Efendi yana Uyg'ur diyorining hozirgi vaziyati haqida qisqacha ma'lumot bergan. Beijing Markaziy Millatlar Universiteti dotsenti Ilhom To'xti New York vaqti gazetining ziyoratini qabul qilib, o'zining navbatdagi ahvoli haqida to'xtaldi va Uyg'urlar yo'liqayotgan milliy kamsitishlarga qarshi maydonga chiqmoqdan o'ziga tanlash yo'li yo'qligini bildirdi. İlhom To'xti Uyg'ur elidagi Uyg'urlar yo'liqayotgan adolatsizlikning Uyg'urlarni barg'ancha g'azablantirayotganligi, Uyg'urlarning iqtisodiy jihati chetga qayirib qo'yilganligi, shuning uchun Uyg'urlar uchun so'zlashga majbur ekanligini bildirgan. U oxirida o'z bexatarlik haqida to'xtalib, agar bu yerdagi ishlar men o'ylagandek tez o'zgarmasa, men tugishiman. Balki men jahannamga yo'llanishim mumkin. Ammo parvoyim palak. Balkim ba'zi jihatlardan elib etganda men o'zimni allaqachon shundoq muhitda desammi bo'ladi degan. O'tgan hafta Beijingda tutib ketilgan 84 yoshlik arzdor Abdurahim Mollak aka 23 avgust dushanba kuni Aqsuga elib kelingan. U yolab elib mang'uchilar bilan birlikda Turpanda bir mehmonxonaga tushganida fursat tepib sirtqa chiqib Aqsudagi bolalarga telefon qilgan va o'zining unsuz saqchi idorasiga elib ketilayotganligini bildirgan. Bu Abdurahim aka tutib ketilgandan keyingi tunji uchurdir. Ma'lum bo'lishicha Abdurahim aka texi oilasiga qo'yib berilmagan, ammo uning nada tutib turilayotganligi texi aniq emas. Bingtuanning Aqsudagi 4-polka atrofida 5-yo'l voqeasiga chetilganligi ilgari surilgan 100 ga yaqin Uyg'ur tutqun qilingan. Bu xabar Bingtuan uchur to'g'ri e'lon qilindi. Xabarda ko'rsatilishicha, tutqun qilish 5-yo'l voqeasidan keyin Xinjiang ishlab chiqarish qurilish Bingtuani Aqsu 1-diviziya 4-polka atrofidagi noya va yezlarga ilib berilgan. Ammo bu Uyg'urlarni Bingtuan doiralarining o'z oldiga tutqun qilganligi va yoki yerlik doiralarning tutqunligi aniq emas.
Xitoy doiralari bu yilning oldingi yarmida Qashqar viloyati tavasidan 60 mingdan ortiq odamni Xitoy o'lkasiga ishlashga yo'tkigan. Qashqar hukumat xabarlar to'g'rida ko'rsatishicha, bu yilning oldingi yarmida Qashqar viloyati tavasidan boshqa joylarga yo'tkigan odam kuchi 130 ming odam qitimga yetgan bo'lib, bularning ichida Xitoy o'lkasiga yo'tkalganlar 60 mingdan oshgan. Xabarda ko'rsatilishicha, yerlik doiralar o'tgan yildagi 5-iyul voqeasidan keyinmi Uyg'ur ishlamchilarni Shanxay, Guangdong, Zhejiang va Shandong qatorliq o'lka va shaharlarga izchil holda yo'tkamoqda. Xitoy hukumatining mazkur siyosati Uyg'urlar orasida kuchli norozilik qo'zg'agan va 5-iyul voqeasining kelib chiqishiga sabab bo'lgan edi. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, yuqorida sizlarga haftalik xabarlar sahifamiz bo'yicha bu hafta jarayonida yuz bergan muhim xabarlarni eslatib o'tdik. Kelar juma ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xushvaqt bo'linglar. Xayr xo'sh.